Bolalar hamma yig'ildimi, ketdi, o'tirishmanmi? Tinchlikmi? Nima sabab bilan o'zi? Mashina oldim, yuvaman. Ketdi. Ketdi. Naqade. Ha, uzr, hozir bir minut. Alo. Hozir bir minut. Ona, og'aynimni xursandchiligida birga edim. Bank masalasiga keladigan bo'lsak harakatdaman. Tushunib turibman uyimizni tortib olishini. Xavotir olmang, boshpanasiz qolib ketmaymiz. Xo'p. E, mashinani qachon ko'rsatasan? E, o'tirishdan keyin deding-ku. A bu tochoni ko'raylik endi. Hazillashuvdim. Mashina olganim yo'q. Просто yig'ilish uchun shunaqa bahona qiluvdim. O'rtoqlar, ko'rishamiz, hop. Bekzod, sen men bilan yur, o'rtoq, ish bor. Mana o'rtoq mashina. Voy, omadim deding-ku. To'g'ri, olmadim. Men buni o'sha. Ha, unda bu birovni mashinasimi? Shuni olganimdan keyin pulga muhtojligingni bilib qoldim. Mashina sanga. Sotib ishlaringni bitirib ol. Aytsang, любой payt borib оформление qilib beraman. Chin do'stlar yo'g'ingda do'st, yiqilgan chog'ingda do'st.